Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Umid qilamanki juri sihatmand va tayyor bo'lsalaringiz, dunyoning har go'shasiga izdal qilasizlar. Biz bahotira tahiya bir video uchun bugun Qizilsoy qaryasiga kelganmiz. Xolimiz sizlarga bir muxtasar video darborai vas iqtisodiy, farhangiy va ijtimoiylaridan sizlarga ogohiyatlik bersak, zimiston ruslarga vaziyatlari qanoq kechindi. Ava aziz vatandaşlar sizlerden istəyimiz ki bizdə channel YouTube Azərbaycan mediyamızı subscribe qınızlar və zəngulən həm follow qınızlar ki bizdə başqa videolarımızı həm ya ayında videolarımızı sizlə özləriniz tamaşa qılınızlar. Vatandaşlar, biz ham idomay videoga xoş geldiniz. Bir babamız namizdan beraber bo'libdi. Bundan bazı narsalarni so'raymiz. Assalomu alaykum baba. Alaykum assalom. Baba nomingiz nimadi? Xolbozor. Xolbozor. Qizilsoydan bilasizmi? Ha, Qizilsoydan, Lalmijotdan bilaman. Lalmijotdan bega nima ish qilasiz? Suvga keldik. Xo'sh, suvdan uzoq yerdan keldingiz, men yashu nizdikama? Uzoq yerdan keldik, suvga keldik. Xo'p, zimistonlar bilan qaytib yotibsizlar. Zimistonlar ko'p taklif. Taklif. Yotqansizdik, ha? Ha, yotqamiz, taklif, kuch yo'q, yotqamiz. Nima ishlarga masrufsiz? Meskira yechish yo'q, g'arbchilik yo'q, ana yotqamiz, ana deymiz. Vaziyat nimardim qanday nazaringizga nima ishlar qilar? Ba'zi yaxshi, ba'zi ko'p vaziyati xarob. Sayding. Xo'p, aziz vatandoshlar, biz ham idomay videomizga boribmiz. Ba'zi savollarda ba'zi inog'alarimizdan inshaalloh so'raymiz, xo'p sizlar ko'rasizlar. Xo'p aziz vatandoshlar, biz ham idomay videoga xush kelganingiz. Biz ham biz Qaray Qizilsoyga joyimiz fe'lan Qaray Qizilsoyda va xolaymiz rais shu qaryadan ba'zi narsalarni yo ba'zi savollarni so'rasak. Umid qilamanki, jo'ri sarohol bo'lsalaringiz. Assalomu alaykum, yaxshisizmang? Shukr, fazl xudo duo ishlaringizdan. Nomingiz nimadi? Rais Qaray. Rais Qaray shu qaryani Qizilsoy. Rais Shuray Qizilsoy. Nima ishlar qilasiz? Masruf mashin dehqonkorlik. Masruf vaziyat mardim qanday deng? Vaziyat mardim bilan iqtisoddan barobar emas, ma'lum ko'p holat faqirga sayding. Xo'p, masalan, mushkulot mardim nima narsalardan iboratdir? Men mushkulot mardim mana shu mushkulot suvdir. Mana shu kamdastlik, non va shu gaplarga mushkulot bor. Tamam, bu nasıl? Abayı sehi ya zahirayı su kuşlağlarınıza keyin mi? Yok, şu biz mardım müşkülat ziyattır, şu su kadar. Şuradan bir hıf mardım neşe abi şu arabanın içeri de çatal sudur. İçeri. Xab, teşekkür sizden. Xab, aziz vatandaşlar, biz hem reisi Şuray Qaray Qizilsoydan bazı müsabelerde soradık ki, Bağıftay bozu bazı müşkilatlarına giriftordu. Mardım şu bazen masulundan xoleyimiz ki şu arsalarına tavacı kısa.
nasılsınız? Şükür, elhamdülillah, yaxşı. İsminiz nədir? İsmim Azimullah. Azimullah xan, məsəl nə işləyirsiniz? Məsəl bekarlıq deyil. Zimistanlar qanı yaxşı ötəyibdir. Zimiston çox düşvardır, çox saxtdır. Məsələn biz su alırıq, biz meydana çıxa bilməyimiz, nə qıla bilməyimiz. Şu aslan bizdə bir müşkil yığındamız çünki sudur. Hə. Bir boramız, su alırıq deyə yollar ham ko'p, qordir, yaxdir, ham suvdir. Yishagimiz yiqiladi, shunday mushkulotlarga suvga muhojimiz. Mardum masrufi nima ishlardi? Masrufi shug'li bekorlik degan. Chunki Murod Islomiy kelgandan beri hamma mardum bekor bo'lib qolgandir. Hamma mardum dash daraga boradi, tilla chiqaray deydi, tilla chiqmaydi. Shunday faqrlik bilan, nodorlik bilan bozlar kam iqtisodlikdan, zaiflikdan va nodorlikdan, nochorlikdan, befaysalikdan va bemasrufiyatlikdan ko'p vaziyat xarobdir. Ba'zilar hisobini qo'llab bergandir mana shu vaqtda. Vaziyatlar oromlik qanday endi? Amniyat masalan urush bir vaqtlar bo'ladi, imorat kelmaydi bilmi vaziyatdan qanday? Shukr alhamdulillah imorat kelgani beri vaziyat ko'p behtardir. O'lim endi jo'qolgandir. Behi shukr alhamdulillah oromlik. Lekin imorat kelgani beri oromlik, lekin ko'p faqrlik, nodorlik, mardum bechora paysa maysa yo'q. Shunday vazi iqtisodi ko'p xarob. Bek xarob. Tashakkur. Bozam aziz vatandoshlar, eshitdingizki, bir inog'amizdan so'zi bo'ldi. Vaziyati mardum yo vaziyat iqtisodiy mardum xila xarobda. Ammo bir narsani ham yodovar bo'layki, chunki biz mana shu ta'limotga shu dunyoga o'ltiramiz. Bizni suvimiz jo'dir. Suvimiz jo'dir, biz shu suvdan ko'p bazomiz. Madaniyatimiz biz zimistonga yerlar yaxlab qolgan, biz suv olboramiz deymiz. Agar bir maydavachamizni suvga yuborsak, bir ukalarimiz suvga yuborsak, shu yerdan yeshagi qilib, yig'lab, nima bo'lib, pul-puli yaxlab, mariz kasal bo'lsa. Ha, shuning uchun shunga ko'p bir tavajjuh qilasan. Temurot islomida ko'p qo'yishimiz shuki va vatanimiz shukr alhamdulillah oromdir. Ammo mardum ko'p faqirdir, nodordir, suvdan kamligi bor, g'izodan kamligi bor, mavodi suq, mavodi g'izoiy, mavodi shu xo'rakobodlardan ko'p vazi xarob. Xo'p, aziz vatandoshlar, biz ham shu mas'ulimdan istaymizki, shu arsalarga ketib tavajjuh qilsa, shu mardumda zaruriyat mushkulotlarini rafa qilsa. Idomay videoga bo'lmasalar, bosman bor. Xo'p, aziz vatandoshlar, biz bos ham Qariya Qizilsoyga qarorimiz bor. Tabrik ko'rasizlaringiz, mana bu mantiqalar Qariya Qizilsoyda, belan qoram jo'g'anda, saraklar ham yaxak. Va aziz vatandoshlar, biz bir narsani sizlarga yodovarlik qilaylik. Biz har videomizni xohlaymiz sizlarga farhangiy va ijtimoiy jo'rlasak, lekin binobar mushkulot mardumki xeyli ziyodda tabdil va bir video siyosiga bo'ladi. Shuning uchun sizlardan xohlaymiz, sizlar shuni bir video farhangiy fikr qilingizlar. Biz mardumdan masalan so'raymiz ki vaziyatlar qanday, mardumdagi mushkulotlar xeyli ziyoddir, bularni bizga arz qiladi yo aytishading. Shuning uchun sizlardan xohlaymiz ki bizni videolarimizdan himoyat qilinglar va idomay videoga bo'lmasdan inshaalloh biz ham ko'ramiz.
aziz vatandaşlar, biz ham biz qaray qizilsoyga qarorimiz bor va felan biz oysasda kelyapmiz, qizilsoyda qishloqlarning ichini aralab o'tib kelyapmiz. Va felan shuga aynog'alamiz korga ishlayapti. Yo choy madan tilla chiqadi ekan, shuga ishlayapti. Boramiz ularni oldiga ko'ray qani vaziyatlar qandoq kechindi. Assalomu alaykum aka, yaxshisizmi? Yoningiz yo'qmi? Xayr bo'lsinmi? Shukr, fazl qiling. Otingiz nima edi? Otim Mahmadayev. Mahmadayev. Bega nima ish qilasiz? Borga mana shu g'arbchilik, mana shu tovoqni chayqaymiz, biron garchiq solamiz, bo'lmasa yo'q, mana shu ro'zg'or badda. Shu quduqdan chiqartasizlar degan. Ha. Bu qancha chuqur bor? 20 metr. Bosh. 20 metr. Bega necha nafarsizlar ishlaysizlar? Borga bir 7-8 ta bormiz. 7-8 ta. Qani endi yaxshi chiqadimi? Ye maqsad qushnoxat, to'rnoxat mana shunday. Buni qolib ketgan ekan, tunal urgansizlar deb. Ha, ha. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Vaziyatlar, vaziyatdagi mardum qani endi? Mardum nima ishlarga mas'ul? Mana shu hammalar Afg'oniston, masalan shu mana shu Hazarbog'u, Hazarbog' Qizilsoy va mana shu tilla deb mana shu bir garba chiqqan degan shuni ishlaydi. Bechoralar ro'zini hillar, ro'zmara o'tadi, bosidan chiqadi, bosidan chiqmaydi. Mana shuni gaplardi. Ko'p yaxshi, ko'p yaxshi. Xo'p, o'zingiz masalan nechta avlodingiz bor? Avlodlaringiz nima ish qiladi? Avlod Rabbi Parvardigordan tilab yotganman, qani Xudo pok bersa, biroq beva peva tavolaydi. Yana xotiningiz yo'qmi sizda? Xotinim bor, Xudoga shukr avlodim. Xudodan qazilasa tilab yotganman. Yana xotiningiz bor, avlodingiz yo'q deb. Avlodim yo'q. Xudodan xolayman, avlod bersin inshaalloh sizlarga. Qani bu mushkul avvaldan avlodingiz bo'ladi, keyin yo'q bo'ldimi yo'q? Bo'lgan yo'q. Sayding. Necha kirgansiz? Yes, sindim 45 bo'ldi, qarib 40-45 bo'ldi. Xotinni jang'atdan olgansizmi yo? Bo'lar abi 25 yil bo'ldi degan. Xo'p, ko'p yaxshidan. Xo'p, aziz vatandorlar, bo'lsam bir choy madan yotilgan oldiga kelibmiz, shuga inog'alar ishlaydi ekan, ko'rdik vaziyatlarini. Jetsak nafar shariy ekan, o'shaga ishlashadi ekan. Kamutum ro'zlarni shu yerdan topadi ekan. Assalomu alaykum bobo, yaxshisizmi? Alaykum assalom. Jonimiz yo'qmi? Jonim yo'q, vaqtingiz xushmi? Vaqtlaringiz xushmi? Aram borsizmi? Shukr, fazl xudo. Otingiz nima edi? Mamadali. Mamadali. Qizilsoydan bo'lasizmi? Qizilsoydan bo'laman, ha. Ey, nomi xudo. Nima ishlar qilasiz? Say, mana shu yerchi shag'ina shu bir targa parkada boramiz, dashnishga boramiz, 200 ishlab kelamiz, ba'zi bekor kelamiz shuni. Ishimiz shul. Xo'p. Qani endi vaziyat mardim? Vaziyat mardim sahib ana ishtimas yo'q, hamma mardim ko'p mardim deb mana shu qishloq mana shu raqam tariqaga boringa. Bilingizmi? Xo'p, qishloqlaringizga biron mavod yo biron muassasa tomonidan biron ko'mak bo'lami? Keladi sahib, kelganlardiki mana har qaysi kelib bergan emas. Shuni sek qancha janjal bo'ldi, bermadan qancha dosya ham bo'ldi. Ya'ni sizlarga bermaydimi? Yo'q, bermas, xolos bo'ladi. Bizga kelgan davlat tarafidan. Bo'lak mardim olaman. Bo'lak mardim oladi, ha. Bir tadan mardim, xeyli mardim olgan, xeyli nasolli. Nima narsa beradi bo'lak mardimga? Bo'lak mardimga un bergan, mana shu asoy xona bergan, 40 ming, 50 ming har qaysiga berdi, mana shu narsalarni bergan. Ayni sizlarga bermaydi-ku? Yo'q, bizga bermaydi. Xo'p, zindaliklaringiz qani o'tkazirasizlaringiz? Zimiston taraflaridan nakoli suvlar ham bo'lganda, qani endi zindaliklaringiz yaxshi o'tama? Zindalik qani o'tasa, mana shu biz suvqa mana shu qaqshay yotganmiz, bizga oziqa bo'lmasa, bir cho'p chaqsa, qani bo'lmasa, mana shu suvqa masalan
نمی روز مسجد وقت داد کنانش برام از 100 بلاد من شب گن اخشم بله یه تی خوش خال خلامس. اولادون از کتا اولون از بار من. بر اولم بار من هات اولم اصلا خراب هستم که. بر اولم شاید بگنید. قنین اصلا خراب یعنی جنگت نه کایس مارز که گرفتار بود. یا اولن و زکیان دکتر اصلا. سعیده. خوب سیدی قبلان از انشالله بس مسئولین گجت کزر همس امید کنمس که جور سیاتمند بو سلنگز و زندرکلنگز ما این دلگه انشالله یخشی بسا و شو کمک لردن هم سیدلگه مردم بیرسا انشالله بزم خواهش کنم سیدلگه انتظارمز مقصد خداوند سیدلگه منشا آلی کلت مقصد بزم منش خوار زرلگمز شنه خوارمز مقصد بزن سیدلگه متواجه بلنگز بزم یادوالی بلنگز انشالله انشالله بخیر آین دلگه انشالله امید کنم که جور سیدمند بسر همست بایده دیم یا آینده کلیقم ویدیلارمزده هم بزدنگ از تماشا کنوزدار بولد بر ویدیوی مختصر کوچک قریق قزل سایدن که بز باردک مردم دو وضعیت سورده مردم فرهنگدن یا اجتماعی وضعیتلردن سورده که سیدار بندن آگاه بولدارنگ است با باز هم سیدارن خیلی خوشحال بسید بزدنگ بولدارنگ است با خدا حافظ دارنگ است با باشتا ویدیمز گذیم